moskvadagi memorial huquq himoyasi tashkilotining markaziy osiyo bo'yicha dasturlari rahbari vitaliy ponamaryov to'qqizinchi iyul kuni kechqurun qozog'istondan qirg'izistonga kiritilmadi mavzu tafsilotlari bilan men elmurod tanishtiraman vitaliy ponomaryev o'zining qirg'izistonga kiritilmagani borasida ozodlik radiosiga gapirar ekan voqea aqjo'l chegara o'tkazish punktida sodir bo'lganini uni qirg'iz chegarachilari mamlakatga kiritmaganini ma'lum qildi

dedi vitaliy ponomaryev moskvalik huquq faoli bishkekka yigirma to'qqizinchi iyunda kelgan va birinchi iyuldan uchinchi iyulgacha ekstremizm masalalariga oid anjumanda ishtirok etgan shundan so'ng u to'rtinchi iyulda o'z shaxsiy ishlari bilan ostonaga uchgan u o'ninchi iyulda bishkekdan moskvaga uchishni rejalashtirgani uchun shaxsiy buyumlarini va kiyim kechaklarini bishkekda qoldirib ketgan ponomaryevning aytishicha u to'rtinchi iyulda ostonaga uchayotganida qirg'iz chegarachilari manas aeroportida uni ellik daqiqa hech qanday asoslarsiz ushlab qolishgan va keyin qo'yib yuborishgan vitaliy ponomaryovning qirg'izistonga kiritilmaganiga norozilik sifatida bishkeklik huquq faollari qirg'iziston ombudsmeni qubatbek o'torbayevga ariza kiritdilar arizaga imzo chekkan taniqli huquq faoli aziza abdurasulova ikki ming o'ninchi yildagi aprel inqilobi tufayli hokimiyatdan ag'darilgan prezident qurmonbek bakiyev davrida ham ponomarevning qirg'izistonga kirishi ikki marta taqiqlanganini esga oldi бул <laughs> биринчи жолу эмес да мындан мурун дагы эки жолу ушу виталийди киргизбей коюп анан эч aya kechirim so'rab <laughs> ki bu birinchi marta bo'layotgan voqea emas bundan avval ham vitaliy ikki marta hech qanday asosli sabablarsiz qirg'izistonga kiritilmagan keyin maxsus xizmatlar kechirim so'rab unga mamlakatga kirishga ruxsat berishgan bu ishlarning boshida har doim milliy xavfsizlik xizmati turgan dedi aziza abdurasulova qirg'iziston chegara xizmati va milliy xavfsizlik qo'mitasi vitaliy ponamaryevning mamlakatga kiritilmagani yuzasidan hozircha biror bir izoh berishdan tiyil moqda va jurnalistlarning bu boradagi savollarini javobsiz qoldirayotir